Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tezroq ajrashgan kelgan ekan-da. Bu yerga mendan oldin kelibsan. Men siz aytgan vaqtda keldim. Xo'sh, menga oxirgi marta aytadigan gaping bormi? Ko'p gaplarim bor. Lekin nima qilaman aytib? Baribir foydasi yo'q narsa-ku. Ajrashamiz-ku baribir. Lekin meni senga aytadigan gapim bor. Aytmang. Keyin men qiynalaman. Siz oxirgi gaplaringiz kecha aytgan gaplaringiz bo'la qolsin. Shu bilan o'zim o'tib yuraman. Nima deyishim bilmaysan-ku. Zufar aka. Nima deysiz aniq-ku? Balkim boshqa narsani aytarman. Qo'ying Zufar aka, hozir hazilni vaqti emas. Yuring, ichkariga kiraylik. To'xta. Men hammasini bildim. Endi nima ham o'zgarardi? Men sen bilan ajrashmayman. Sen meni yarmamsan. Seni juda sevaman. Zufar aka, hazillashyapsizmi? Hazillashayotganga o'xshaymanmi? Yo'q. Birdan o'zgarib qolganingizga hayron bo'ldim. Hayron bo'lma. Yur, bu joyda o'tirib baxirchi gaplashib olamiz. Xo'p. Sen soat nechida ketasan ishga? Bugun borgim kelmayapti, xola. Iya. Nega? Qanaqadir xohishim yo'q. Bu ishga kirguncham qancha quloqmiyam yeding? Oyligi yaxshi bo'lsa. Sen yana biron nimani boshlab qo'ymadingmi? Yo'q-e, nimaga unaqa deysiz, xola? Aniga unda borging kelmaydi? Mazing yo'qmi? Yo'q, mazam yaxshi, hammasi joyida. O'zim qanaqadir uyoda kelib bilan chiqisha olmayapman. Uyoda ishlaydiganlarning yarmi qarindoshimiz bo'lsa. Qolgan yarmi bilan chiqishmayapsanmi? Bilmadim. San qizda biron gap bor deyshu. Bor, tayyorlanib chiq, ishga ketasan. Bir o'zing o'tirasanmi uyda? Men ham hozir bora degan joyim bor. Qayerga borasiz? Undan ko'ra siz bilan borib kelay. Asalni qaynonasining uyiga boraman. Sen u yerda nima qilasan? Xola, bormay qo'ya qoling, bugun dam oling. Dam olmaysan. Sanoying har kuni telefon qilib so'rab turadi mendan. Shu sohada o'qiding? Nimaga endi dangasalik qilyapsan? Bor, tayyorlanib chiq. Keyin anu oq qo'ynagimni ham dasmollab qo'y. Bo'pti. Nimadir bor deysiz shu qizda. Endi ko'ngling taskin topdimi? Judayam. Judayam xursand bo'ldim. Judayam. Ancha katta bo'lib qopti. Yig'lamadim. Endi bola bo'lgandan keyin yig'laydi-da. Opa. Doktordan so'radingizmi? Qachon chiqarganman? 3-4 kunlarda. Oxirgi muolajang qopti. Rostami? Buncha yaxshi. Bolajonim. Bo'ldi. Endi yig'laverma. Rahmat opa. Katta rahmat sizga. Yaxshi ham borsiz. Men Jamila bilan gaplashdim. U haqiqatdan afsusda. Uyga kelsin dedi sana. Yo'q. Men uyga qaytib bormayman.
Men onu keçirmeyim. Hayatım biraz vakıldı. Keçirimli bolib yaşaş kerak, Rano. Keçirmeyim. Yok, keçirmeyim. Kazım, kazım, şaşmay tur. Öndü de. Teşli mi? Bana koçanın başı geçe ap çıkıp koy. Ha, teşli mi? Uzun hoş deyiz kanı. Ha, etken çigirme akşidiz o. Aynılarını kapkarı kılıp, şerarı cürayıp, balan kılıp koyup. Nime bu oldu? Ana uşa maşine tayar bıptı da. Ha. Şunu ap gelişim kere. Yakşı. Kegin, kazım, işkananı manzalını taşap koy. Hmm. Hali bir teşhirge otemem. Tekşiru? Hmm. Siz nemeyi tekşiriz? Kanı, bir koreliçi neme işler kıyıyorum sen? Mayla. Lekin, keliş kendik birbirimizle işimiz gerleşmeyimizdi. Hı, kazım. Otobalanın burtası da. Keliş o buladım, ahmak. Hmm. Lekin, kazım, ana bu Hurşit menge yok mu yaptı da? O'zi dada qo'yib bersiz sizga hech kim yoqmaydi. Ha endi bu gaping ham to'g'ri. Bo'pti. Yuring bo'lmasa. Ye, o dada. Eshik ochib qolaveradimi? Ha, qarilik qursin, qarilik. Tushunarli dada. Siz o'zingizni ehtiyot qiling. O'zi qachon qaytmoqchisiz? Yaxshi, mayli. Kiring. Assalomu alaykum, kirsam bo'ladimi? Va alaykum assalom. Ha, keling. Ha, Nargiza, ertalabdan xursandsiz, tinchlikmi? Xursandchiligimni siz bilan bo'lishayotgandim. O, zo'ru. Ayta qoling bo'lmasam. Bugun singlingiz asal bilan Zufar aka yarashadi? Yo'q. Buni qayerdan bilasiz? Bilaman. Xo'sh. Yana nimalarni bilasiz? Kecha sizga kim tuhmat qilgan bo'lsa, kelib sizdan uzr so'raydi. To'xtang. Siz nima, bashoratchimisiz? Yo'q. Shuncha gapni qayerdan bilasiz bo'lmasam? Odamlarning kayfiyatidan. Qo'ysangiz-chi. Xo'sh. Bo'lmasam, sizga savol. Nimaga hozir mana kayfiyatim zo'r? Endi, buni aytib bera olmasam kerak. Hozir bilaman deb turdingiz-u. Nima bo'ldi? Hayajonlanyapsizmi? Ha, ozgina. Hayajonlanmang. Kecha aytgan ishlarim nima bo'ldi? Hal qildingizmi? Ha, hal qildim. Faqat g'ulom akaning imzosi kerak. Ha. Dadam 2-3 kunda kelib qoladilar. Yaxshi. Faqat shuni aytgani keldingizmi oldimga? Ha, shuni aytmoqchi edim. Endi asal opa sizni singlingiz-u? O'zingizam ko'rgan bo'lsangiz kerak, necha kundan beri siqilib yurganlarini. Ha, mayli. Bo'lmasam ko'rilikchi. Sizni aytganlaringizni. Lekin men baribir ishonmayman. Lekin siz bunaqa gaplarni gapirmang. Xo'p. Qani, tayyor bo'lgan hujjatlarni olib kelingchi. Men o'zim qo'yaman imzoni. Xo'p, mayli. Rostini ayting, Zufar aka. Nimaga bunaqa birdan o'zgarib qoldingiz? Obbo, o'zgarsan bir balo, o'zgarmasan bir balo. Bo'ldi, hammasi tugadi. Seni kechirdim. Kechirdim? Hmm. Bo'ldi, unut endi hammasini. Kechirim so'ramasang ham mayli, kechirib yubordim. Aslida siz kechirim so'rab, men kechirishim kerak emasmidi? Nimaga men sendan kechirim so'rashim kerak? Tuhmatlarga ishonganingiz uchun, menga ishonmaganingiz uchun, shuncha qiynaganingiz uchun bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin emas.
Men senga aytgandim, haqiqatni bilganimdan keyin hammasi tugaydi. Boshqa xafa qilmayman dedim. Bo'ldi endi xavotirim, boshqa xafa qilmayman. Xavotirib ketdim. Bo'ldi, bas qiling. Yetadi. Shu narsa butun umrimga. Ozib ketganimni qarang. Bo'pti, xossani to'ydirib ovqatlantiraman. Lekin siz semiribsizmi? Ha, men siqilsam semiraman. Siqilsa ham semiradimi odam? Balki. Men shunaqaman. Mazza qilib ovqat yegandirsiz-da? Esingizdan ham chiqarib yuborib. Men hech nima yemay yurdim. Bo'pti, xo'p, qo'yasan, unaqa dema. To'g'risini aytsam, tomog'imdan ovqat o'tgani yo'q. Hatto bilasanmi? O'sha kuni esingdan romantika qilgan kunimiz. Xo'p. Boshqacha xursand bo'ldim. Hayotimdagi eng baxtli kunim edi. Maniyam. O'sha paytda stolda kola turgandi-yu. Xo'p. O'sha kolani ichganimdan keyin qaytib suv ichganim yo'q. O'shandan beri tomog'imdan suv o'tmayapti. Oshirib yubordingiz-da endi. Bunchalik emas-da endi. Rostdan? Uf. Chiroyli gapirishi bilmasdan yolg'on bilan olib kelish kerakmi? Shu ishonadigan gapmi? Yonimda kofelar ichib yuruvdingiz-ku. U suvga kirmaydimi? Sani jahling chiqarish uchun edi. Nargizga o'zizcha boshim og'riyapti. Dori olib keberdim. Birga borib kelamiz deb. Xotinga aytish yo'q. To'g'risini aytsam, hammasidan jahling chiqarish uchun edi. Rosa jahling chiqqandir? Umuman jahlim chiqmadi. Xohlasangiz, hozir ham yuravering. Bo'ldi. Qayta bu gapingni gapirma. Ke, asal, bir-birimizga bo'lgan muomalamizni o'zgartiraylik. Bugun shunaqa kun bo'lsinki, umrimiz oxirgacha esdan chiqarmaylik. Zufar aka, hozir sizga qarab turib, bitta narsa esimga tushib ketdi. Xo'sh, nima ekan? Hozir chiroyli gaplar gapiryapsiz-ku. Agar tugatadigan gapingiz chiroyli bo'lsa, gapiring, bo'lmasa mani aldamang. Bu nima deganing? Oldi qo'shdi gaplar gapirmang demoqchiman, qalbingizdan chiqsin. Masalan, sevgisi xor qilishingiz mumkin, erkalashingiz mumkin, chiroyliligim aytishingiz mumkin, sog'inganingizni aytishingiz mumkin. Bilasan-ku, men faqat to'g'risini aytaman. Hech yolg'on gapirmayman. To'g'ri, seni sevishimdan aytaman. Lekin oxirgi gapingni ayta olmayman. Qaysi gapimmi? Chiroyligimni ayting dedingu. Men yolg'on gapira olmayman, to'g'risi. Nima qilasan? Hamma qarayapti. Hozir o'ldirib qo'yaman sizni. Manyakmisan? Ayting. Chaqiring ovqatingizni, qornim ochib ketdi. Afsant, xotinim qorni ochdi. Ye, Said aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, shukr. Rahmat, ishlar qalay ketyapti? Rahmat. Nima gaplar? Siz oldingizga bir masala bo'yicha keluvdim. Xo'p, qanaqa masala ekan? G'ulom akam jo'natdilar. O'o, g'ulom aka yaxshilarmi? Ha, yaxshilar ancha. Qanaqadir ish boshlabsizlarmi? Ha, g'ulom aka bilan bir ish boshlagandik. Hamkorlikda. Sizmi? Ha, boshqa kim bo'lardi? Nima, meni ish qisganmi? Ha, siz Kozimni yordamchisidingiz-u? O'zi bitta mashinangiz bo'lardi. Qanaq qilib g'ulom aka bilan hamkorlik qilasiz? Said boy. Vaqt o'tadi.
نخال درخت بولاده آدم هم خود دشنده درخت که میوگه کرده بزم میوگه کردیک یوغه وقتیزگه قرب یعنی هم بو ایشلرگه ایشخلیب کازمه دخلی یوغ مه؟ ای یوغه کازم نکچی یتر مده ایشتشم بویچه کازم ایس آغب جن بولب خیال پریشان یورگمش ناتوره ایشتیبسیز اتوپا تزو یورب ده قچان کردیز ساغلاقی هم جایی ده قچان کردم؟ بیش آلت کن بب قالده یه نکرسیز مندن سلام ایتب قوی خورشید یخشی یورب دیه کن دب قوی بره بر شبخم بارده لیکن کازم بلن یخشی قلن آقای نیدیک بله من بونه پل آتا بلن بالن ایرده دیدیو شنین چون شبخلن یپنن شبخلن می اگر کازم بلن اشقل دیگم بسم من غلام کنال دیگه بارو بوترمستم این ده بلستم سیز بیتده گپ بلشیست کری غلام که من بیکاردن بیکارگه جنات کرلری یک اولر من کم چونتره براده؟ نه منو چونترش گره سنگه سعید سیز نگه بویرده سیز کازم نمقه بیروب تی بیرده سانوزی نمقه بیروب سن بیرده مهمم؟ اکه بزم کچکین آدم مسمس قال ارسه غلام اکنه اگنتلره بولمم قلاغلار من دسین تو را بولده آخزیزگه قرب گپرین اکه بزده یم غرور بار سنده یه سنده غرور بار مکن غرور بار آدم یقن آدمونه پلگی ساتده ما این دوشه پایید ده پل کرکه ده این ده یگرمه مینم کچکنه پل مسته چون مادم قناقا پل؟ قناقا یگرمه مین؟ خورشید بو چه؟ من یگرمه مینگی ساتوار گن یوه؟ اوزیم تنالده تناله سمه گپر؟ خا آلمه بو ساتشمه سده نمه اونده شون چه که سیزدن گپم آخشیدم خلاص من سنگی اوشه بایتیم ایتکم من اوندن کی نمیده من حاضرم ایتیب من یعنی بندن که اینم ایتیب من زلفقارن من قمت مگم من او تنتک من دن قنقسی گپل سن باب دخاب بو گپلن خوی ایلیک شنده غلام اکنه اصل همکاره سیزمسیز سنگه نمه من او شیش خانه دگه اکینچ آدم من کو و سیزدن چه خالده من سندن فقط پیاده فیگور از چکش ممکن اوزیزگه جه کتده بخواه برواری هبسیز افسیلر اون چلی زرم هست تارس نایتسم بزه کریوش خانه همزگه اخشر کن سیز شونده قنه قدر اویم باشلدیزه؟ من بونه بلیب قالدم و باره غلام اکیگه بونه آخزمه تامزمه ایدمن اگر مراسگه که مخچه بسیلر مرخمت ایدیلر قلاغم سیزلر ده قنه قا مراسه نمان ایدیب ده بو کازم؟ گپه گه چون میبسم مه؟ پول برسن غلام گه ایندمی من ده مخچه بو بیز بید پول چون آتستنیم ساتده گرلر مشنقه بولده
Og'zingizga qarab gapiring aka. Bizda ham or bor. Hojar, qanaqa or? Yapar, qancha so'ramoqchisan? O'zingizlar ko'nglimga yo'l topinglar. Sen ayol kishimiding, a? Ko'nglingga yo'l topadigan. Erkakka o'xshab gapir, qattiq-qattiq gapir. Mayli. Ish boshlabsizlar mana. Omadinglarni bersin. To'g'risini aytsam, menga buni farqi yo'q. Bilaman, ishingizlarda juda ham katta pul aylanadi. Shuning uchun meni gapirmasligimni xohlasanglar. Buni o'z narxi bor. Xo'p. Qancha ekan? Bu jinni topishmoq o'ynayaptimi biz bilan? Xurshid, gapir. Xo'p, qancha ekan? 200 milliondan 600 milliongacha bersanglar. G'ulam aka bu narsalardan xabar topmaydi. O, jinni. Sen umringda ishlaganmisan shunaqa pulni? A? Nimalar deyapsan? Bo'lmasa g'ulam akaga aytaman. Borib Ashraf akaga ham aytgin, xo'pmi? Agar ularga aytishni xohlamasang, yaqinda borib Bahrom akaga aytasan. Ular o'lib ketganlar-ku. Shuni uchun aytyapman. Borib aytasan. Ha, endi tushundim. Ha, yo'q, nafasingiz yer olsin, aka. Unaqa demang. Lekin-chi? Biz bilan bekor o'ynashyapsiz. O'tayaqqa. Ha? Xurshid, sen qanaq qilib bu ahmoq bilan oshna bo'lib yuribsan? Men oshna bo'lganim yo'q bu bilan. Unda nima keldi bu yerga? Xo'p, bu yerni qayerdan bildi? Men kim aytdi unga? G'ulom akasi aytgandir-da? Xo'p, g'ulom akasi qayerdan bildi buni? Lola aytgandir. Xo'p, Lola qayerdan bildi, Xurshid? Lola sen bilan yashaydi. Tushunmadim senga. Sen aytgansan demoqchimisan? Ha? Xurshid, hozir borib g'ulomga aytsa nima bo'ladi? Bilmayman, buni vaqtliroq o'ylash kerak edi. O'zing aytding-ku, borib g'ulomga ayt, Ashrafga ayt, Bahromga ayt deb. O'lib ketgan odamlarni ham aralashtirib nima qilasan ishimizga? Asabim uzilib ketdi. Gapirating, gapini eshitdingmi? 200 milliondan 600 millionga yetamish. Yalang yo'q. Buncha pulni ishlamagan o'zi. Vaziyatdan foydalanmoqchi bo'ldi. O'shani Zulfxorni o'g'li bordi-yu. O'shangi sotganda mana 20 ming bersa, mani shunda sotib berdi. Nima degan o'shanda? Men tushunmadim shuni. Xullas Zulfxor qamalib ketgandi-yu. Ha. O'shani meni qamatgan deb o'ylayapti bular. Ha, hamma yoqda seni noming ekanda. Ha, gapirma. Bo'rini yesa ham, yemasa ham og'zi qon deb mana shuni aytishadi. Endi Qozim, xafa bo'lmasang bir gap aytaman. O'zing ham shu qida chiqadigan ishlarning ichida yurasan-da bir umr. To'g'ri aytasan. Hozir mana ancha o'zgarganman. Lekin mana bunaqa nosog'lamlar kelib asabimni buzyapti. Xurshid, bir nima qilib qo'yaman uni. Yo'qot. Ko'zimga ko'rinmasin. Bo'pti. Yo, hozir borib gapirsa nima bo'ladi endi? A? Gapirmaydi. Bor orqasidan chiq. Antan 4 ta somsa bergan, og'zi yopiladi shuni. 4 ta somsaga og'zi yopilmasa kerak-ku. Qanchalar pul bersak bo'ladi? Yo'q, endi qancha puling bor? 10-15 million bor, boya kelib qoldi. O'shani berib yubor. Zo'r og'zi yopilsa. Unga, bunga o'zingga hech narsa yo'q. Nolimi? Noliganim yo'q. Shundog'im. Olgan pullaringning hisobini so'ramayapman.
Men bu ofis ahvolini qara. Saidjon, Saidjon. Keling, gaplashaylik endi shuni. Nimani gaplashamiz? Yonimda uncha ko'p bo'lmasa ham ozgina bor. Qancha bor? Biz ham endi boshladik ishni. Xo'p, qancha bor? O'shani ayting. Bo'ladigan gapni ayting. O'tirib gaplashamiz. 50-60 chiqadimi? Shu yerni ovqatlari yaxshida, Saidjon. Ha, xudoga shukr. To'g'ri aytas. Butta menga osh yoqadi. Yo'g'e. Ha. Kozim ham olib chiqmabsiz-da? Kozim orqangizdan chiqarib yubordi. Nimaga? Berdim u sizga. Ko'rdingizmi, Kozimmi? Faqat orqamdan ish qiladi. O'zi men bilan kelishga aql yetmaydi-da? Yo'g'e. Ha, shunaqa. Xafa bo'lmang yana. Xo'jayiningiz bo'lsa ham gapirib qo'ydim. Birinchidan, Kozim meni xo'jayinim emas. Ikkinchidan, sizga pul berdim degani xohlagan gapingizni gapirasiz degani emas. Endi men o'z shunaqa gapiraman. Ko'yningizga olmaysiz. To'g'ri tushunasiz. Lekin men hayron qolganim, qana qilib Kozim bilan sherik bo'lib qoldingiz? Endi bu sir. Ha, hamanga ham ayting. Manam bir Ashraf bilan sherik bo'ling. Buning uchun tajriba kerak. Nima? Manda yo'qmi? Yo'q. Siz hazilni ko'p qilasiz. Bilasizmi, Saidjon? Men hazilni nimaga o'xshataman? Nimaga o'xshatasiz? Tuzga o'xshataman. Ko'proq sosangiz sho'r bo'lib qoladi, kam sosangiz bemaza bo'lib qoladi. Hayotimizga ham hazil kerak. Lekin me'yoridan oshig'i ortiqchalik qiladi. Ha, me'yoridan oshirib yuborasiz demoqchimisiz? Ha. Yana gapimga xafa bo'lmang. O'zi yaxshi odamsiz. Birinchi marta siz shunaqa gapiryapsiz. Shu paytgacha menga hech kim bunaqa gapira olmagan. Gaplaringiz menga ta'sir qildi. Aqli ham yetmagan. Ta'sir qildimi sizga? Odam gapdan ta'sirlanishni bilishi kerak. Unda sizda yurak bor ekan. Hozir endi zo'r gapirdim deb o'ylayapsiz-da? Albatta, men har doim zo'r gapiraman. Ha, Saidjon, siz faqat zo'r gapirasiz xolos. Zo'r ishlar qilmaysiz. Shu gapingizga sal qo'shilmayman-da. Nega? Ishxonada ko'rgan loyihangiz bor-u? Qo'sh. O'sha loyihani kamina qilmoqchi bo'lgan. Siz qilmoqchi bo'lgansiz-a? Shunday. Qilmoqchi bo'lgansiz. Qilmagansiz. Mayli. Siz bilan tortishib o'tirish niyatim yo'q. Bu yaxshi niyat. Xullas, o'sha gap. Mana shu bo'lgan ishlar oramizda qolsin. O'g'lom akaga yetib bormasin. Ye. Siz meni quloq deb o'ylayapsizmi? Yo'q, unaqa deb o'ylamayapman. Siz u oilani yaxshi ko'rasiz. Ya'ni Ashrafning oilasini. O'shanga ularning oilasiga zarar yetishini xohlamaysiz. Kozimni bo'lsa, ularga zarar yetkazadi deb o'ylaysiz. Mana shu mehringizni hisobga olib shunday deyapman. Bu quloqlik emas. Yaxshi gap, lekin biroz qaltis. Sizni tushundim. Men haqimda to'g'ri gaplarni gapirdingiz. Men sizni hurmat qildim. Sizni hurmatingiz G'ulom akaga aytmayman. Kozimam. Hurmatga sazovor inson. Kozimi? Ha? Kozim umuman hurmatga sazovor odam emas. U
umuman odam emas. Shunchalik yomon ko'rasizmi Kozimni? Xo'sh, mani yo'qligimda Kozim nima ishlar qildi? Nima ishlar qilmadi, deng? Qilmagan ishi qolmadi. Hamma ishi qilib chiqdi. Yer yuzida jamiki yomonliklar bo'lsa, hammasini qilib chiqdi. Anu Zulfiqor akani tanirmi deysiz? Qaysi edi? Haligi tadbirkorchi. Ishlab chiqarish bilan shug'ullanadigan. Ha. Sement zavod. Ha, tushundim. Esladim. O'sha odamni qamatvordi-ya. Qandoz zo'r odam edi. Umuman noqonuniy ish qilmasdi. Zulfiqor akani Kozim qamatdimi? Ha, ye. Faqat mandan eshitganingizni hech kimga aytmang. Kimga ham aytardim? Agar kimgadir aytsiz, hozirgi biz shu uchrashuvimiz bekor bo'ladi. Yoki oxirgisi bo'lishi mumkin. Keyin mandan xafa bo'lmang. Shunda men uchun oxirgisi bo'ladimi yo siz uchunmi? Said uchun hech qachon oxirgisi bo'lmaydi. Albatta siz uchun. Katta gapirmang. Men katta gapirganim bilan gapimga javob beraman. Said, siz bilasizmi? Sizni ko'p hazillashadi deb o'ylar ekanman. Lekin aslida ham shunaqa odam ekansiz. Qanaqa ekanman? Mehribon, beg'ubor. Yaxshi insonligingizni yuzingizga aytib turibdi. Ishbilarmon odamsiz. Aslida-chi? Ashrafni o'rnida siz bo'lishingiz kerak edi. Men ham shuni aytaman-da. Bular meni qadrimga yetishmaydi. Saidjon. Yana Zulfiqor aka haqida nimalar bilasiz? Menga ayta olasizmi? Xullas, Kozim bor-u. Zulfiqor akaga tuhmat qilib, uyga haligini tashab, qamatvordi. Men uni o'g'liga aytsam, Kozim uni tan olmadi. Ko'ryapsizmi? O'sha odammi, odam deb bo'ladimi? Yaqinda mana. Qanaqa biz yaxshi ko'rardik. Qandoq qiz edi. Charoz degan bir qiz bola. Ashraf akamning singlisi. Adiz bilan to'y bo'lish kerak edi. To'ydan 3 kun oldin kimdir o'ldirib ketibdi. Bilasizmi kimdan ko'rdim? Kimdan? Uni ham Kozimdan. Qanaqasiga? Kozim hammani o'ldirib ketavermasa kerak? Xomsiz-da, Xurshidboy, xom. Hali ma aytdi deysiz. Qarab turing. Hali hammasini oxirida shu turgan bo'ladi. Ha. Ko'p narsani bilar ekansiz. Mayli. Saidjon. Endi men ham ishga qaytay. Kelishganimizdek shu gap oramizda qoladi. Sizni hurmatingiz. Kozim emas. Sizni hurmatingiz. G'ulam akaga aytmayman. Agar bu uchrashuvimiz kimdadir eshitib qolsam, bizni bu uchrashganimiz ham, hozir gaplashganimiz ham hammasi bekor bo'ladi. Shuni unutmang. Munosabatlarimiz yaxshi bo'lsa, kelajakda yana ishlaymiz. Lekin siz o'ylamang. Bu hammasi pul uchun emas. Xohlasiz, qaytarib beraman pulingizni. Beraymi qaytarib? O'zingizda turaversin. Ha, yaxshi. Bo'pti bo'lmasa, ketdik. Shuni kim to'laveradi? O'zim to'layman. Ha, yaxshi, yaxshi. Unda yaxshi. Dada? Yo, dada. Yo.
Mashada mana hammani kiydirib, kiydirib pul topganlar uchun ustalar ham kiydirib yubordi. Bu oynani hech qayri qoraymagan. Seriali jo'rayib qo'shig'ini baland qilib eshitamanmish. Magnitofoni ham yo'q-ku. Bu saytni moshnasmasmikin? Yo, manim chumas. Dada? O, dada. Shu odam bir nimalarni rejalashtirib yuribdi-da. Yoki nimadir ish qilib yuribdi. Negadir shubhali. Dada? Uf. Yo, nima bitta gapga tushunmaysanlar, ey? Kya kelganinga qancha bo'ldi? 10 kun bo'ldi. 10 kun bo'pti. A, 10 kunda hech nimani bilmaysan. Mani kallangda 10 tillik aql yo'q. Mana masalan, o, anu nima hozir? Deraza. Deraza? Boya shu yoqqa eshik qo'yamiz desam, lolapa qancha mana boshiga qotirdi. Ha? Salmunda odamga o'xshab ishlaylar, ey, iltimos sizlardan. He, odamni joniga tegib ketdinglar-ku. Ha? He, odamni joniga tegib ketdinglar-ku. Ha, bunaqa bo'lmaydi-da odam. Yo'q-ey. Hamunda ozgina qo'shinglar. Ha, birgalikda bo'ladi. Hamma ishlar. Ha, faqat o'zimga qolib ketmaydi hamma narsa. Uf. Ha, nima tirjaysan? Yo? No, no. Pazdravlayim. Hajab boshqacha-yu, ha? Yarashib oldinglarmi? Ha, yarashdik. Nima bu janjal? Jazor ish qilib sizlar-da. Shu sizlarni yarashtiraman deb mana shu sochlarim oqarib ketuvdi. Yo'g'i. Hamani oldiga qarang, mana oq-oq. O'sha kuni siz emasmidingiz Zufar akamni yomonlayotgan? Yo'g'i. Xali Said meni yomonladimi? Yo. Asal, siz unaqa demang-da. Biz gaplashgandik. Siz haqingizda suhbat qilgandik. Buni yomonlash demaydi. Sizni eslagandik. Xo'p, nima qilib Nargizni boshini qotirib turibsiz? Yo, bular yaxshi ishlamayapti-da. Bitta narsani tushuntira olmayman. 2 soatdan beri bitta narsani tushuntira olmayman shu qizga. Said aka, aldami 2 soat bo'lgani yo'q. 20 minutdan bo'lmadi. Qanaqa 20 minut bo'ladi? Kelganimiz soat necha edi? To'g'risini aytish kerak-da. 2 soat necha bo'ldi soat? O'zingiz soatingizga qaradingizmi? 2 soat bo'pdimi? 2 soat bo'lgan. 2 soatdan ko'p bo'lgan. Aldayapsiz. O'zing aldama. Aldayapsiz. Gap qaytarma. Gap qaytarma. O'chir ovozingni. Ko'rdingizmi mana? Voy. Qah ketib qoldi bular. Ketishdi. Nima? Sizni gapingizni eshitib turishlari kerakmidi? Eh, Said aka. Har doim shunaqa. Gapirdim deguncha hech kim eshitgisi kelmaydi meni. Nimaga bular yarashib olishdi ekan-a? Buni ham tayyor etishim kerak baribir. Odamam bitta gapga tushunmaydimi? Oddiy narsalar-yu, shunaqa ham bo'ladimi odam? Bilasanmi, shu daqiqalarni qancha kutdim? Men ham kutgandim. Yo'g'i. Hech kutganga o'xshamading-da. Bo'pti. Bugun sen etgan joyga olib boraman. Qatga olib boray. Hech qatga bormaymiz. E? Nimaga? Bugun siz buzgan romantikani davom ettiramiz. To'g'ri, tugatamiz. Faqat bu gal siz romantika qilasiz.
Yo, lekin men Ramatga qilishni bilmayman. Nimaga bilmaysiz? Meni cho'nqimaysizmi? Men uni qish qilmaganman-da hayotimda. Hech kimga romantika. Men ham qilmaganman. Sevsangiz, nimadir yo'lini topib qilasiz romantikani. Asal, sen tushungin. Nabodo o'xshatolmay qolsam, keyin ustimdan kulib o'tirasan. Kulmayman. Siz oldin qiling. Kullasan. Romantika qilamanmi, sharmanda bo'lib qolaman. Shag'am yoqaman deb yoqvorsan-chi. Yo'q vormaysiz, xavotir olmang, o'lmaysiz. Yomonga o'lim yo'q. Hali men yomon bo'lib qoldim. Hmm. Yomonsiz-u? Qancha yig'latdingiz meni? Sanch. Siz ham yig'ladingizmi? Yo'q, jinnimasan, erkak kishi yig'lamaydi-ku. Umuman siqilmadingizmi? Sog'inmadingizmi? Bir ikki o'ylab qo'ydim. Zufar aka, jahlimni chiqarmang. Kulishingizni qarang. Sog'inmadingizmi? Maza qilyapsizmi hozir? Sog'indim. To'g'risini aytsam, seni o'ylamagan kunim bo'lmadi. Har kuni xayolimda eding. Hammasini unutib oldinga bormoqchi edim, lekin g'ururim yo'l qo'ymadi. Men keldim-ku. Kelasan-da, ayibing bo'lgandan keyin. O'ldirib qo'yaman hozir sizni. Mani nima aybim bor? Bo'pti, hazillashdim. Qoni yoshdimi, bu joyga boramizmi? Yo'q. Hech narsa yegim kelmayapti. Sizni yoningizda o'tirsam bo'ldi. Mayli, o'zing bilasan. Nabodo muzqaymoq yegin kelmayaptimi? Yemayman. Xo'p. Bo'pti, ayting, qanaqa romantika qilasiz? Asal. Asal umrimda qilmagan ishim yetyapsan. Qo'y bir narsani boshlamayana. U shag'am yoqaman deb yo'qvorishim mumkin uyi. Keyin maza qilib kulib o'tirasan ustimda. Shunaqa deng. Mayli. Boshqa narsa qilamiz? Yo'q. Romantika qilasiz. Romantika qilolmayman. Nima bo'ldi yana? Kechqurun uyga borganimda sizni qanaqa qilib kutib olgan bo'lsam, xuddi shunaqa qilib kutib olasiz. O, inson qo'limdan kelmaydi. Keladi. Asal. Titanik kinosida bormi deya shunaqa sahna? Nima qilsam bo'larkin-a?